Ibn Sino aytishicha, yalpizning tabiati ikkinchi darajada issiq va quruq. Unda ortiqcha namlik, qizdiruvchi va burishtiruvchi kuch bor. U barcha iste'mol qilinuvchi sabzavotlar ichida javhari eng latifidir. Agar yalpiz shoxlari sutga tashlansa, sut ivimaydi. Yalpiz nafas siqishda yordam beradi. Qon talash va qon ketishni to'xtatadi. Yalpiz ko'krakni yumshatib, balg'amni ko'chiradi. Yalpiz tarkibidagi fitonsitlar bakteriyalar o'sishini to'xtatadi. Tez-tez qaytalanib turuvchi kasalliklar xurujlarida bir kunda bir mahal 1 stakan yalpizli choy ichish tavsiya etiladi. 1 stakan qaynoq suvga 1 osh qoshiq quritilgan yalpiz solinib, 10 daqiqa damlanadi va ichiladi. Yalpiz tarkibidagi kamfora va mentol moylari a'zolarni sovuq urganda, biror joy tilingan yoki chaqa bo'lganda gazak olib yiringlanishdan saqlovchi yaxshi antiseptikdir. Shuning uchun bu moyni nafas yo'llari kasalliklarida hidlash va tomoq og'rig'ini qoldirish uchun og'iz chayish foyda beradi. Yalpiz erkak va ayollarga kuch beradi, me'dani mustahkamlaydi, uni qizdiradi, iqichoqni to'xtatadi. Me'dadagi ovqatni tez hazm qildiradi. Ovqatning singishiga yordam qiladi. Shilliq va qon qusishni to'xtatadi. Ishtahani qo'zg'atadi. Ko'ngil aynish va qusishni to'xtatadi. Yalpizli choy turli me'da-ichak buzilishlarida yordam qiladi. Oshqozon ichak kasalliklarida foydalidir. Yalpiz bilan dag'allangan til ishqalansa, dag'alligi ketadi. Yalpizning yer ustki qismidan tayyorlangan qaynatma tish og'rig'i, og'iz qarashi, milk yallig'lanishini davolash uchun tavsiya etiladi. Agar yalpiz shoxlarini anor donasi bilan ezib ichilsa, qusish bilan bo'ladigan ich ketishni to'xtatadi. Yalpiz gijjalarni o'ldiradi. Tog' yalpizi kuchliroq ta'sir ko'rsatadi. Yalpiz shirasi, migren va sariq kasalligida juda foydalidir. Yalpiz shirasi sirkaga solib ichilsa, ichdan qon ketishni to'xtatadi. Yalpiz qaynatmasi tish og'rig'i, milk, ichak yallig'lanishini bartaraf etadi. Qabziyatda, o't-tosh kasalliklarida tavsiya etiladi. Yalpiz tarkibidagi taninlar me'daning zararlanishidan himoyalaydi. Ich-buruqning oldini oladi. Yarali ich qotishiga shifo bo'ladi. Yalpizning shirasini asal suvi bilan aralashtirilib, og'rigan quloqqa tomiziladi. Yalpiz to'siq ochish kuchiga ega bo'lganligi sababli hayzning bog'lanishiga yo'l qo'ymaydi. Yalpiz quyuq surtma qilinganda ko'krakdagi sutning ivib qolishiga to'sqinlik qiladi va shishni qaytaradi. Agar yalpizni jinsiy yaqinlikdan oldin ichga ko'tarilsa, homilador bo'lishning oldini oladi. Zamonaviy ilmiy tibbiyotda yalpizning qaynatmasi ayollarda hayz siklining o'zgarishida tavsiya etiladi. Yalpiz, ayniqsa uning urug'i, quturgan ich ishlaganda surkalsa, ziyonini bartaraf etadi. Yalpizning turi ko'p. Bog' yalpizi, cho'l yalpizi, suv yalpizi, jingalak bargli yalpiz. Hatto mushuklar sevib iste'mol qiladigan yalpiz turi mavjud. Yalpizni bir necha kun to'xtovsiz iste'mol qilinsa, issiq mijozlarga zarar qiladi. Teriga ko'p bog'lansa, yara qiladi.